Bir yilda bir marta bo'ladi mehmon. Kimlar tutib qoldi, kimlargadir armon. Qalblarni to'ldirib iymon nuriga xayrlashib ketmoqda mohir Ramazon. Allohim, mana bizlarga rahmat, baraka va mag'firat qilib berganing mohir Ramazon ham tugab bormoqda. So'nggi damlarda juda ham hayajondamiz. Xohlardikki, bu muborak oy hech ham tugamasin. Bir oy ko'z ochib yumguncha o'tib ketyapti. Kimlardir bu oyda qo'llarini duoga ochib, yig'lagan hollarda sening marhamatingdan umidvor bo'lib duolar qilyapti. Yo Rabbi, sen bu oyda kim g'aflatdayu kim ibodatda barchasini ko'rib turuvchisan. Kimlardir bu oyda qilgan gunohlariga pushaymon bo'lib, tavbaga bel bog'lagan. Yo Rabbi, sen qalblarimizni ko'rib turuvchisan. Tavbalarimizni qabul et. Yo Alloh, bu oyda minglab, balki millionlab, yoki milliardlab bandalaring sening kalomingni zikr qilmoqdilar. Ha, sening muborak kalomingni bandalaring zikr qilmoqdilar. Sen butun koinotni kuzatib turuvchisan. Yo Rabbi, ushbu oyda o'qigan Qur'on tilovatlarimizni o'z dargohingda qabul et. To'g'ri, yana ko'plab bandalaring bu oyda g'aflatda o'tib ketmoqdilar. Yo Rabbi, barcha g'aflatda qolgan bandalaringga o'zing hidoyat suvidan ichirgin. Kimlardir bu oyda sening jamolingni va Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni shafoatlarini tilab duo qilmoqdilar. Yo Rabbim, mislsiz husn jamol egasi yolg'iz o'zingsan. Sening jamolingni ko'rishga muhtoj bandalaringni duolarini qabul et. Kimlardir bu oyda yig'lagan hollarda solih, soliha zurriyotlar so'ramoqdilar. Allohim, ularga solih va soliha farzandlar ato et. Allohim, bilamiz, barchamiz gunohkormiz. Barchamizda nuqson bor. Ammo qilgan gunohimiz sening marhamatingdan buyuk emas. Ey kechirimli Robbim, o'zing gunohlarimizni af et. To'g'ri yo'lga boshla. Mayli, bu dunyo bizni kimligimizni bilmasin. Ammo nasib et. Nasib et, sening huzuringda yuzimiz yorug' bo'lsin. Allohim, muborak Ramazon oyida qilgan ibodatlarimizni, tutgan ro'zalarimizni, ixlos bilan qilgan tavbalarimizni, duolarimizni qabul ayla. Amin.